Assalomu alaykum azizlar. Biz sizlarga juda ko'p martalab tabiiy giyohlar haqida, tabiiy giyohlarning odam organizmiga ta'siri haqida juda ham ko'p ma'lumotlar beryapmiz. Endi natijalar haqida aytayotganimizda e'tiborli bo'ling. Hozir sizlarga kavrak yelimi haqida aytib bermoqchimiz. Kavrak yelimi juda ham ko'p kasalliklarga, xususan insult, infarkt yoki qandli diabetlarda ham hatto har xil o'simtalarni oldini olish va davolashda keng qo'llaniladi. Endi bu kavrak haqidagi ma'lumotlarni o'zingiz ham boshqa internet ma'lumotlarida eshitgansiz. Biz hozir kavrak yelimini bergan mana shu opamizda qisqacha ma'lumotlarni olmoqchimiz. O'zingizni tanishtiring. Mening ismim Sayyora. Men mana shu mahsulotni olib ichdim. Menda mana shu chap ko'kragimda og'riq bor edi, qo'llarimda uyushgan bor edi. 10 kun davomida mana shuni iste'mol qilgan edim. Og'riqlar qoldi, qo'llarim ancha uyushganlari tarqadi. Umumiy hisobda qancha vaqtdan beri ichyapsiz hozir? 10 kundan oshdi. Shu 10 kunda shu natijasini yaxshi bildim. Shu paytgacha sizni qiynab kelayotgan narsa, asosiy muammo nimada edi? Shu ko'krak qafasida og'riq bor edi, qo'limda uyushgan bor. Necha yillardan beri tarqagan yo'q edi. Mana shu 10 kun davomida ancha foydasini bildim men. Iste'mol qilishingiz qancha miqdori? Miqdori shu ertalab, kechqurun ovqatdan keyin ichaman. Oz kichkina kamligi. Kichkina kapsulachaga bir guruncha bunday cho'kida bor. Bug'doy kattaligida. Bug'doy kattaligida iste'mol qilaman, kapsulaning ichiga solib ichaman. Ertalab, kechqurun iste'mol qilyapman. Sizlarga ham shunday tavsiya. Agar sizda ham mana shunday har xil kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, suyak bo'g'in kasalliklari, yurak qon tomir kasalliklari, har xil asab kasalliklari bo'lsa, shunchaki olingda iste'mol qiling. Qayerdan olishni o'zingiz so'rang, surishtiring. Bozorlarda bo'ladi ko'proq, aptekalarda bo'lmaydi. Endi giyohchilardan so'raysiz, agar topilmasa bizda bor. Jizzax shahrida Ko'k bozor deb aytiladigan bozor bor, xalq tilida stansiya bozor deyiladi. O'sha yerda bizning do'konimiz bor. Endi telefon raqamlarimizni yozib oling. 91lik 592 90 44. Mana shu nomerga telefon qilsangiz bo'ldi. Sog' bo'linglar.